Malibu 1'ni qorasidan qidirganlar. Ko'rib turgan mashina Malibu 1 2012 yil ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, mexanika pozitsiyasi. Ikkinchi pozitsiya luksuza bu aka. Ikkinchi pozitsiya bo'lami o'shanda yo 1mi? 2ning biri. Xo'p. Yurgani 235833 km yurgan ekan. Xo'p, kirasi qaylarida aka? Bitta eshigida i orqa bagajida. Qo'ygan joylar toza. O'zi mashinangizmi? Egalariza. O, metan gaz. Kamchilik yo'q deyapsa, motor xadovoy zo'rmi aka? Narxchi narxini ham yo'q. Yaqin qilib bo'larini deylik. 11 ming. 11 ming. O, kapotni ham kirasiya bo'lmi o'shanda? Ha, orqada. Bitta bitta eshigida. 11 ming o'tib berasiz. Savdo qancha ko'rdi? Pul berishdimi? Bugun endi 1 soat dollar kirganimizga. Nomeringiz ayting. 95 ni 062 qirqta puli. Savdoingiz bersan aka. Captiva 1ni ko'ringlar, tuning qilib o'zgartirib qo'yishdi. Navro qilib, oldi abrisovkasi umuman o'zgartirib yuborishgan. Egalari o'ta katta pulga, qimmat pulga qiyamiz deyapti. Xo'p, ko'rib turgan mashinalar 2010 yil ishlab chiqarilgan. 161 ming probedi deb video avvalda bizga ma'lumot berishdi egalari. Salonlarni o'tirib yengil ko'ramiz mashinani. Salonida asosan radnoy holatda, hamma yo'q, radnoy holatda. Xo'p. 161 ming degan xolis roza yengil qanaqasini ko'ramiz. 160 ming kilometrdan oshiroq yurgan ekan mashina. Diskalarga ham e'tibor bersanglar, bir qizartirib, bo'yab, orqalariga ham e'tibor bering. Umuman bir qiziqli, haqiqiy qiziqqa odam haydagan ekanda buni o'zgartirib, navrot qilib. Orqada metan gaz. Bitta 90 tali. Xo'p, kamchilik yo'q. Buni oladi, minib deyapti egalari. Kirasiyasini ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu yerda parovga ham e'tibor beringlar. Diskaga padmas qilib, qizil surushi tortilgan. Mashinada petno bo'ladi-ku, qanaqa kiraska? Kapotda, anaqa, kriloda. Demak, kriloda o'zida kraska. Tekshirib olarsa qolgan joyini. Narxi necha pul? Yopishtirib aytaylik. 10.5 o'zimiz kelishtirib beramiz, do'stim. 10.5 da o'tiladi, xudo xolasa. Telefon raqami ayting. 93. Aha. 942. Aha. 00. Aha. 00. Qiziq shular aloqaga chiqib olasizlar. Bu 1ni navrot qilib tuning qilingan. Xolasizlar, bu yoqda mana ko'rlar bunisini. Xo'p, o'zgartirilmagani. Bu yil necha aka? Bu yil 2009. Bu o'zgartirilmagan desak, bu ham o'zgartirilgan, to'r qilingan ekan. Bu ham brakat tagi. Xo'p, salonni yengil ko'ramiz. 2009 yildi. Probegini ko'rsatsa. 250 ming yurgan ekan. Motor remont bo'lgan, hozir xarajati yo'q. Umuman xarajati yo'q. Gazi 4-chi pakalini. 4-chi pakalini 1997 yil. Nexia 1imiz bor. Sharaf yangi holatda balon. Kelishilgan holatda sparklarga. Orqada mashina tagida 30 tonlik propan balonlar 4 ta qo'yilgan. 430 nima bor? 3 ukka obyomli o'zining radnoy motorida 230 ta otquchi, tonirovkaning ruxsati bor. Kamchilik yo'q deyapti, kraskasichi buni. Kraskasi oldi to'r qilingan, hisobga ikkita kirli kapot tipiladi, parmoq. Kirli kapot. Qolgan orqalar toza, yon mashina orqalar toza. Yo'q. Parallelam, original. Ana vaqt o'tib sarg'ayib o'zgarib ketadigandan emas. Shunaqami? Nech pul buni narxi? Buni puli 11200, barakasiga o'tib beramiz, xudo xolasa. 11200 dan telefon qilsa kelishtirib beriladi. Telefon raqamingizni qaytarib qo'ying. 93942 0000. Savdingiz bersan aka, charchamang. Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, ko'rib turgan mashinalar 2013 yil ishlab chiqarilgan Captiva. Qancha yurgan desak aka buni? 282 ming. 282 ming yurgan. Motor qanday, yaxshimi? Nasot yo'qmi? Oldi ochiladimi? Hop, 3-2 obyomli motorida rasot qilmayapti dedingiz. Qancha dedingiz probegini? 282 ming. Propan gazda. Propan gazda. Propan gazda. 230 ot kuchi, 3-2 obyomli motor. Kirasi qayerlarida? Kapot krilo. Kapot krilo. 2ta detal bo'lyapti o'shanda. Salon, Android monitor qo'yishgan, yuqorida luklari, kojini o'zining radnoy chiqurlari, bu qator remont qilib, chiroyli qilib qarab qo'yishgan salonga. Aka, buni kamchilik yo'q deyapsiz, narxini ham bir yaqin qilib ayting, yopishtirib. 9.5 dan o'tib beramiz. 9.5 dan o'tib beriladi. Bozor necha pul so'radi?
Birinchi bozor. Hali so'ramadi biroq. Savdo ham yo'q o'zi. Martaga so'rashyapti. Nimaga martaga? Nima, siyosatda aytishyapti. Mashinalar yo'qmi? Bo'lsa, nomeringizni aytingiz. 95li. Aha. 948 91 99. Savdoingiz bo'lsa. Gazi kattadanmi, 60 litrlidanmi? Tabii. Zapaskadan 3 yondi. Savdoingiz bo'lsa. Tracker 1 ning qorasidan buni oldin oxini ko'rsatganini ko'rib turgan mashinalar 19-yilgi Tracker 1. Xo'p, 4 ta archa bilan taqib qo'yibsiz yangisidan-a. Buni kraskalari qayerlarida? Top toza. Yurgani qancha dedingiz? Gazi yo'q. Yurgani? Yurgani? Ha. 36 ming. Qancha? 136 ming yurgan. Xo'p, benzin holatda deyapsiz-a buni? Bu narsa nima bu? Kecha olinganmi gazi yo'q? Yo'q, gazi yo'q. Aparat. Qanaqadir aparat. Xo'p, abi, xullas bu mashina ham yo'q bor, benzin holatda ekan, 136 ming yurgan, kraskasi to'g'ri deysiz-a? Narxi necha pul endi buni? 13.5 aytilishi. Kelishlardan joyi bor. Sir bo'lmasa bozor necha pul beryapti? Necha pul qo'ysa berib yuborasiz? Ha, yaqinda keldi bozor. Hali bunaqa savdo bo'lmadi. Telefon raqamingizni ayting. 33li. 902 3381. 33li. Telefon qilish o'radi. 13.5 deb beriladi xolasa. Savdolar bersa. Captiva 1 oqidan 2010 yil ishlab chiqarilgan mashina 260 ming probegda ekan. Aga kamchilik yo'q mashinadan? Yo'q, kamchiligi. Motor hadi o'zi zo'rmi? Zo'r. Balonlaringiz yaxshi holatda ekan. Gazi qanaqa buni endi? 65 litrli ikkita. 2ta 65 litrli metan gazi. Kamchilik yo'q mashinadan? Yo'q. Oladimnadi xolasa. Narxi necha bo'ldi? 10.5 deb. 10.5 kami bor. Kelishiladi. Nomeringizni ayting. 93 lik. Aha. 343. Aha. 0040. Agar boshqa ma'lumot bo'lsa telefonga bog'lana olasizlar. Salonlar. Gazi 65 litrli metan gaz ekan mashinada. 2 tami 65 litrlidan? 2 ta. So'ramasa necha pul so'rashyapti aka mashinani? Hech pul bermayapsiz. Mashina qurishiga 9 qildi bermadi. Mashina qurishiga 9 qildi bermadi. Qo'ssa beraverasiz xolasa. Demak, nomerlarni aytib o'tdik. Mashina ma'qul kelib qolsa telefon qilib bog'lana olasizlar. Savdoingiz bersangiz. Xo'p, ko'rib turgan mashina Tracker 1 2019 mi aka bu? 20-si. Qancha yurdi aka bu? 140 ming yurgan. Kamchilik yo'q mashinada? Motor qadovi yaxshimi? Balonlaringiz yaxshi ekan, archa balon ekan. Kraska qayerlarida? Kapotda bor xolos. Kapotda bor xolos. Qo'ygan joylar toza. 140 ming yurgan. Gazi ham bormi? Gazi yo'q, benzin. Benzinda. Xo'p, narxi necha pul aka buni? Yaqin qilib ayting. 14 deyapman. Qancha? 14 deyapsiz. 14 dan o'tib beriladi. Kami bor kelishiladi. Telefon raqamingizni bog'lanish uchun 90 li 141 51. Hozir bo'lsa agar telefon qilib bog'lana olasizlar. Egalaridan mashina? Egalari. Savdoingiz bersangiz. Navbatdagi ko'rsatilgan mashinamiz 2012 yilgi Captiva 2 o'zini родной 2 ko'rinishda turibdi. Xo'p. Qancha yurgan deysiz aka buni? 214 ming yurgan. Balonlari yaxshi holatda ekan. Salonlari o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Xo'p, avtomat 2012 deyildi. Kamchiligi yo'q, xolosa mashinada. Kraska qayerlarida? Kraskasi yo'q pastda, petnasi bor. Petnosi bor xolos, kraska yo'q deyilyapti. Uchala qator o'rindiqlari mana bu yoqda joy-joyda. Buni gazi propanagena tagida ekan. 61 litrlidanmi? 61 litrli propan. Nechta so'rayapsiz aka mashinaga? Buni bo'lishini aytayapman, nima qilay? Bo'lishini ayting. Magazin bahosi. Magazin bahosi so'ramaydigan narx. Yo'q, ha. 10 ming bo'lish. 10 ming bo'lishi. Bo'lishi 10 ming. Faqat naqd ham yo boshqa to'lov usullari ham bo'laveradimi? Yo, endi qolganini kelishaveradi. Uyog'ini telefon qilsa, real xatolar bilan kelishsa. Nomeringizni ayting. 99 lik. Aha. 537. Aha. 91 91. Savdoingiz bersin. Kamchilik yo'q, xudo xolasa mashinada. Aka, mashina polni hali nima desa bo'ladi? Yangi motor bosib qo'ydik. 6 oy garantiyasi bor. Balon 6 oy bo'lyapti qo'yilgan aka, balonning holati yaxshi ham yo'q. Balonlar ham yangi. Gazda 400 km yuradi. Aha. Boshqa kamchiligi yo'q. Endi kraskasiga keladigan bo'lsa, kraskasi oldi krelda bir chapaloq deb fitnasi bor. Qolgan joy toza. Qolgan joy toza. Savdoingiz bersin aka. Malibu 1 ning qorasi, bundan oldin oqidan ko'rsatgandik, 2013 250 ming yurgan ekan. Xo'p, kalinkasida kraskasi bor deb aytib o'tyapti egalari. Bu mashina ikkinchi pozitsiya. Oldin tortib oling. Ikkinchi pozitsiya mexanika korobka, lyukligidan. Ana,
O maşine benzindeyken dostlar, benzinde 250 mil gen. Kamçılı yok mu? İki tekerin kez de bizim kiraz kanı. İçtirip, sütüne gömürüp, yoksa bir tane şey. Değil mi? Maşine yoksa bu tane aşağıda kelek görsün diş yaptı. Aha. Çıralı halat değil maşine. O, nereden hiç bulundu bunu? 12 meteoriz kemi. 12 meteoriz kemi bu. Gelişler ha? Gaspaz önüne mi gel, iç ölüm mü gel, uyuyayım. O zaman hiç bir veri yaptı ki bunu ye. Dedil soruşmayın o, belki iliştiri veremdi. Ama da ona hadi olmayacak. Telefon rakamı ayeti? 93'lü, 193, 143. Sağ ol ezi versin. Tarçın. Demek, nömerlerini ayıp ettik, kızık kalla telefon kıl bağlanan orası. Malibu barını dostlar, 15. yılki kiraskası toza prabeyi kem yürgenle kadar gelip olsa egeleri. Kaç yürgen dedi ki bunu? 60.000 prabeyli Malibu bar. İkinci pay ise mekaniki karabke lüklü maşini. Bu 60.312 kilometre yana ekan. İkinci pozitsiya. Ko'p turganlarda ham yo'q radni holatda. Xo'p. Mana salonlari. Yaxshi. Hozir buni narxini bilamiz. Bizga qizig'i narxi buni. Orqada yozlari ham bor ekan. Mashinada metan gaz 100 talik. Bu mana taglari. Kraska toza 60.000 yurgan 2015-yil. Egalar aka bu 15 deyapsiz, 13 ga 15 bo'ladi-da, to'g'rimi? Yo'q. Texpasport 15, texpasport 13. Kamchilik yo'q mashinada? Oladi minadimi? Xohlasa. 100% kraskasi bor. Kraskasi bor, 30%. 100%. Eshik kirilodi, aytaman eshikda. Backline. Shu, narxi nech pul? 12.5 ming kelishtirib beramiz. 12.5 so'ralishi kelishadigan joy bor. Telefon raqam berib bog'lanish uchun 93 677 677 800 800 telefon qilish orada. Savdingiz bersangiz, charchamang.